xalqa akrom malik yigirma uchinchi bob xo'ja asqar va uning qandolatpas o'g'li xo'ja alini qamoqqa olib kirilishi shaharda qatag'on olovini yoqdi har kuni yuzlab musulmonlar islom ekstremisti o'laroq hibs etila boshlandi sabriniso o'g'li xo'ja ozodni bag'riga bosib ko'p yig'ladi garchi u bir parcha eti ko'zlarini bazor ochsada zaif ingrab onasidan sud talab etsada yosh ona uchun u bir himoyachi yangliq tuyuldi bu himoyachining ulg'ayishi va haqiqatan oila sha'ni uchun davraga chiqishi hali yillarni onaning sabru toqatini sarf etajak sabrinisonning qaynonasi nigor ona kelini atrofida parvona u ko'pni ko'rgan ayol hayoti faqirlikda o'tganiga qaramasdan sabotini yo'qotmadi balki bu sabot mustahkamlandi yillar nigor onaga hayot mashaqqatlari ustidan komil iymon ila olib kelish sabog'ini berib kelayotgan edi chaqaloq dunyoga kelganiga yigirma kun to'lganida nigor ona hibsxonaga borib eri va o'g'lidan xabar olishga jazm etdi boshqa o'g'illari kelinlari qizlari va kuyovlaridan yordam kuta olmasdi chunki ularning ham turmushini qashshoqlik o'z chankalida mahkam ushlagan yegani taom ichgani suv kiygani kiyimi qayerdan kelayotganini o'zlari bilmas darajada faqir edilar ularning ba'zilari ertalabdan kechgacha hammonlik qiladi ba'zilari katta qurilishlarda ishlaydi ba'zilari daladan kelmaydi oladigani kunlik 2 rupisiga bozorda tuzuk quruq xarajat qilish imkonsiz ayollar qo'li qavarib erlarning yonida farzandlar ochin to'qin yaxshiki ular bola bola o'yin bilan ko'p narsani anglamaydi holbuki bolalar ulg'ayib borayotir ularni maktabga berish lozim lekin maktablarning xarajati osmon avvalgidek musulmon maktablari qayda musulmon maktab madrasalari yopila boshladi ba'zilarga o't qo'yib yuborildi nigor ona va sabrinso qarindoshlari ko'magiga ko'z tika olmas edilar qolaversa shayx qosim ham ustoz buxoriy ham taqibga tushdilar ularga ham hukumat tarafdan hujumlar sodir bo'ldi savdolari yurishmay qoldi soliqchilar turli sabablarni ro'kach qilib mol mulklardan bir qismini musodaraga tortdi hatto ba'zi bezorilar ularning uylarini toshbo'ron qilishgacha borib yetdi nigor ona hibsxonaga keldi hibsxona oldida odam juda ko'p qoraqura g'aribu faqirlarni ham oqsuyaku oqbilak kazo kazolarni ham kampir va ayollarni ham bola baqrayu o'smiru o'spirinlarni ham shu yerda ko'rish mumkin kimdir oyoqda turadi kimdir yerga o'tirib olgan birovning qo'lida sumka birov hassaga tayangan birov peshonasiga qo'lini qo'yib o'ziga soya soladi birov manglayini tirishtirib qaraydi kimdir janjallashib qoladi kimlardir bir biriga taskin beradi kimdir sud tergov haqida gapiradi kimdir adolat borligini javraydi kimdir adolat yo'q deyishdan qo'rqib jim bo'ladi aslida hammaning joni dardining changalida aslida hech kim adolatga ko'z tikayotgani yo'q aslida hamma umidsizlik va chorasizlik qo'lida hech kim hukumatdan najot kutmayapti bu yerdagilarning hammasi ich ichidan o'g'li eri otasi yoki aka ukasining bir necha yillik qamoqqa kirib ketishini sezadi bu sezgi ularni dahshatga soladi bu hisdan qochish uchun vaysaydi ko'pchilik ana shu umidsiz tuyg'uga asir bo'lib o'ychan o'tiradi atrofni ko'rmaydi eshitmaydi ularning aksari och qolayotgan oilasini qanday boqishni qamoqdagi jigariga yegulik kiyim kechakni qanday yetkazib berishni o'ylaydi xolos musulmonlarga taskin beradigani allohning marhamati allohning lutfi hindiylar esa o'zlarining toshdan bo'lgan haykallariga iltijo qilib yordam so'raydilar nigora ona ikki tugun ko'tarib olgan birida yegulik birida kiyim kechak hibsxona eshigi oldida qurollangan soqchilar hech kimni yaqinlashtirmaydi ruxsat yo'q deydi soqchilar orasidan turib bir zobit uchrashuvga ham biror narsa berishga ham ruxsat yo'q ketinglar qanday ketamiz bir haftadan beri ruxsat yo'q ketmaymiz nega ruxsat yo'q tushuntirib bering ichkarida bolalarimiz qay ahvolda axir hibsxonanglar juda issiq emish ovqat bermas ekansizlar urar ekansizlar qiynayotgan ekansizlar odamlarning shovqini kuchaya boshladi olomon qamoq tomonga qarab to'lqinlandi soqchilar qurollarni odamlarga o'qtalib hujumni qaytarishga tirishgandek edilar hozirgina ketinglar deb turgan zobit lip etib o'zini qamoq ichiga urdi uning qochgani ko'pchilikka kuch berdi har yer har yerda o'tirganlar ham o'rinlaridan turishdi kimdir qamoqqa qarata tosh otdi tugunlarni ko'targan nigor ona odamlar orasiga tushib qoldi odamlarning bunday jazavaga tushishidan u qo'rqib ketdi yo allohim meni omon saqla yordam ber dedi pichirlab bugullarni yerga tushirib yubormaslik uchun qattiqroq ushlab u shunday der ekan qulog'iga chalinayotgan so'zlarni beixtiyor ichidan bir norizolik uyg'otdi sizlar bolamni nohaq qamagansizlar dedi bir chol qo'lini musht qilib soqchilarga qaratdi mening erimni ham unga qo'shildi bir ayol u ayolning yuzida qayg'u va isyon qorishib ketgan edi shu gapni kutib turgandek shovqin yana kuchaydi ha ha biznikilarni ham nohaq qamagansizlar qamoqni buzamiz olomon shiddat bilan soqchilarga qarab harakatlana boshladi shu payt qamoqning temir darvozasi keskin ochilib ichkaridan qotma baland bo'yli xizmat kiyimi o'ziga yarashgan ko'zlarida sovuq qat'iyat yuzida yoqimsiz jiddiyati bilan bir odam chiqib keldi u qamoq boshlig'i edi u ham yaqinda tayinlandi ismi lakshmi lakshmining qadam bosishlarida ham qarashlarida ham hatto qo'llarini siltashida ham odamlarni tinchlantiradigan boshqaradigan bir siyosat yog'iladi uning o'ziga bo'lgan ishonchi vajohatini ko'rib olomon birdan susaydi ko'pchilikning ongida anglamsiz bir tarzda shu odam muammoni hal qiladi degan bir o'y chaqnab o'tdi odamlarni to'xtatgan omil shu edi lakshmi shaxt bilan olomonga qarab yurdi odamlarga qurol o'qtalib turgan soqchilar ikkiga ajralib boshliqqa yo'l ochdilar yig'ilganlar ham beixtiyor jim bo'lishdi ortidan ikki xizmatchi yog'ochdan yasalgan bir minbarni ko'tarib chiqdi minbar deyilayotgan bu narsa yerdan yarim quloch ko'tarilgan to'rt oyoqli ko'tarma lakshmi olomon ichiga bir necha qadam bosib kirgach uning oyog'i tagiga o'sha minbar qo'yildi boshliq uning ustiga chiqdi u odamlarning deyarli hammasini ko'rdi odamlar ham uni ko'rdilar biroq lakshmi gap boshlagani shoshilmadi qarshisidagi hammaning yuzini ko'zini topib tikildi keyin qo'lidagi soatga qaradi ikki kaftini bir biriga qo'yib peshonasiga olib bordi hindiy urfiga ko'ra ta'zim qildi namastey dedi lakshmining ovozi jarangdor ekan u namaste deganidan keyin musulmonlar kabi qo'lini ko'ksiga qo'ydi assalomu alaykum men lakshmiyman lakshmi, lakshmi chanchat sizlarning qarshingizga chiqib gapirish men uchun sharaf ham mas'uliyat eshitishimcha negadir qamoqni buzmoqchi ekansiz muammolaringiz juda ko'p ekan marhamat ayting qanday muammolaringiz bor hamma jimib qoldi o'g'lim nohaq qamaldi degan chol gap boshladi lakshmiy sohib dedi u hassasiga astoyidil tayanib olib men musulmonman yoshim 80 dan oshib ketdi mening kenja o'g'lim bahodirni nohaq qamab qo'ydinglar endi esa undan xabar olgani kelsam qo'ymayapsizlar bu qanday adolatsizlik o'g'lim tirikmi o'likmi qayerdan bilaman axir lakshmiy cholga qattiq tikilib uni jim eshitdi bo'ldimi gapingiz tugadimi otaxon deb so'radi qamoq boshlig'i hozircha tugadi dedi chol endi meni tinglang dedi lakshmi tinglang so'ziga urg'u berib birinchidan biz odam qamash bilan shug'ullanmaymiz odamni politsiya qamaydi politsiya buyruq beradi qo'liga kishan solib keltirishadi biz uni saqlaymiz xolos ya'ni jinoyatchini saqlab beramiz qamash bizning zimmamizda emas bizning zimmamizdagi ish mahbusni qo'riqlab himoyalab ushlab turish xolos shuning uchun siz otaxon o'g'limni qamadinglar deb bizga ochiq tuhmat qildingiz chol dovdiradi men qayerdan bilay hammangiz bir politsiya bo'lsangiz siz qamagansiz deb o'yladimda bilib o'tiribmanmi lakshmining ovozida tahdid paydo bo'ldi bilmasangiz gapirmang maylimi chol boshliqning vajohatidan cho'chib beixtiyor ortga tislandi esa bundan kuch oldi bilmay gapirasiz bilmay jinoyat qilasiz bilmaysizki o'g'lingiz aslida jinoyatchi siz bilmaysiz u qanday jinoyatlar sodir etib yurganini lekin politsiya biladi politsiya har bir ishni qonun doirasida bajaradi politsiya havodan olib ish qilmaydi ba'zilar bor osmondan tushgan narsa bilan ish qiladi politsiya sud unday emas shuning uchun ikki quloqingiz bilan eshitib anglab tushunib oling birinchidan o'g'lingizni va umuman hech kimni biz qamoqqa tiqmadik ikkinchidan politsiya hech kimni behuda jazo olmaydi. uchinchidan qamoqqa kirgan odamni chiqarish bizning ishimiz emas qo'lingizdan kelsa hukumatga murojaat qiling sudga boring o'g'lingizni eringizni chiqarib olinglar dedi erini nohaq qamalganini iddao qilib qichqirgan ayol odamlarni turtib o'tib boshliqning oldiga chiqdi u hind ayoli bo'lib chehrasi azobdan iztrobdan to'yib ketganini bildirayotgan edi boshliq sohib dedi u shartda ovozi keskin xirqiroq ekan qorichadan kelgan qalin qoshi lo'ppa yuzi ajinli peshonasi qora gulli sarisi ikki qoshi orasidagi hol hammasi ayolning favqulodda g'azabidan darak edi bunaqa gaplaringiz bilan hammani aldasangiz ham meni alday olmaysiz qamog'ingizda odamlarni urasiz azoblaysizlar himoyachilarga huquq bermaysizlar mening erimni bir yildan beri ushlab o'tiribsizlar mayli siz aytgandek jazoni politsiya berarkan aslida shu gapingiz ham xato politsiya qanday qilib jazo beradi jazoni sud tayinlaydi sizlar ijro qilasiz politsiya esa jinoyatchilarni tutib beradi men bilaman erimni tuhmat bilan qamashdi menga qarang xonim dedi peshonasi tirishib Lakshmi. Didi yo'ingizni o'sha sudda aytasiz boshimni qotirmang boshingizni qotirmayman hozirgina qanday muammo bor deb so'rayotgan siz emasmidingiz ayol bor ovozi bilan qichqirdi adolatsiz yolg'onchi yaramas odam ekansiz erimni qo'yib yubor uyda bolalarim bor ularni qanday boqaman insofsiz erimning xo'jayini unga pulini bermadi erim esa undan haqqini talab qilaverdi keyin u zolim erimni tuhmat bilan qamatib yubordi siz esa uni ushlab o'tiribsiz lakshmi asabiylashdi u asabiylashgani uchun chiqib kelishdagi vajohat Vuqor yo'qola boshladi u imkon qadar o'zini bosishga tirishdi muloyim bir tusga kirdi ovozini mayinlashtirdi xonim meni kechiring dedi past tushib men haqiqatni bilmaganim uchun qo'polroq gapirdim siz bu voqeani albatta sudga ayting sud eringizni ozod qiladi tushuninglar men ijrochi odamman tepamda rahbarlarim bor ular bir oy muddatga mahkumlarni hech kimga uchrashtirma deb tayinlashdi chunki ayotxiyada islomiy ekstremistlar hindiylarga hujum qilmoqda bizlarni kofir deb tahrirlashyapti Mo'g'ullar podshohi avrangzeb o'lganidan keyin ayot ozodlikka chiqdi biz boburiylarga itoat etmadik biz buyuk ramning vatani vorislarimiz bu yurt muqaddas Chandragupta obod qilgan o'lka bu musulmonlar kelgindilardir ularga ergashgan millatdoshlarimizga rahmim keladi yaqin orada buzg'unchi musulmonlarning hammasini jazolaymiz shu sababli biz qamoqni bir oy qat'iyan muhofaza etishga majburmiz sizlar esa adolat yo'q deyapsizlar ichkaridagi minglab mahbuslarni qo'yib yuboraylikmi ular vahshiylarcha bizning san'atimizni ibodatxonalarimizni oyoq osti qilsinlarmi bunga yo'l qo'yib bo'ladimi dedi akshmiy shunday gapirdiki hamma beixtiyor uni tinglashga majbur bo'ldi odamlar orasida turgan musulmonlar esa o'zlarini juda noxush his etdilar hindiylar butparast pushtunlar musulmonlarga yovqarash qilib qaradilar nigor ona bu holiga jim tura olmadi boshliq sohib dedi u toliqqan ovozda <laughs> haqiqatan u yo'l bosib va quyosh tig'ida charchagan edi lakshmi unga qaradi siz musulmonlarni nega yomonotliqqa chiqaryapsiz bunday deyishga haqqingiz yo'q isbotingiz yo'q lakshmi nigor onaga qaradi uning muslima ekanligini bildi ichida iljaydi tashida esa qovog'ini o'ydi siz muslimaga o'xshayapsiz dedi salmoqlab alhamdulillah men musulmonman dedi nigor ona balki sizning xabaringiz yo'qdir ammo bizning xabarimiz bor musulmonlar hadlaridan oshib ketdilar ular jamoalar tuzishyapti hindiylarni tahqirlashyapti marhum hokimimiz va bosh zobitimizni aynan musulmon jangarilari tomonidan o'ldirildi bu masalada bizda yetarlicha dalil ham guvoh ham bor ko'plab musulmonlar tashqardan qurol sotib olishgan bombalar tayyorlashgan hindiston hindiston ozodligiga qarshi kurashishgan angliyadan yordam olishgan pokiston bilan hamkorlik qilishgan biz bu jinoyatlarni zinhor bu holda tashlab qo'ymaymiz dedi lakshmi yolg'on dedi nigor ona ko'zidan yosh oqib tuhmat qilyapsiz buni yaqinda bilib olasiz qamoq boshlig'i gapni qisqa qilib olamonga qo'lini bigiz qilib dedi xo'sh vaziyatni tushundilaringmi tarqaling nima qahringiz bo'lsa musulmonlarga soching nima savolingiz bo'lsa ulardan so'rang boringlar 20 kundan keyin qamoqxona uchrashuvlarga ruxsat beriladi dedi Lakshmi. odamlar tarqala boshladi bu hech kim kutmagan yechim edi musulmonlardan yomonlik ko'rmagan budparastlar ham hozir hayron edilar biroq ularning aksarining qalbida musulmonlarga nisbatan qora nuqta paydo bo'ldi musulmonlar ham g'ayri dinlardan kelishi mumkin bo'lgan hujumga hissiy ravishda o'zlarini hozirladilar hammaning ko'z o'ngida davlat odami ilk bora xalq orasiga diniy adovat urug'ini sepdi bu urug' qalblarga borib tushdi xayollarga qadaldi endi tomir otadi nish uradi daraxtga aylanadi fitna va fasoddan iborat meva tugadi nigor ona horg'in uyga qaytdi qaytarkan ko'ziga olam toraydi qalbida chuqur simillagan og'riq uyg'ondi u og'riq na ko'zi yosh bilan na noli bilan ketmaydigan bir og'riq edi qizim dedi uyga kirib holsiz bo'lib yerga cho'karkan bir oydan keyin qamoq uchrashuvlarga ruxsat berilarkan sizning bormaganingiz yaxshi bo'libdi sabri erini qamab qo'yganlaridan keyin o'zini xuddi bo'shliqqa yiqilgandek tuydi qiziqki ichi bo'm bo'sh edi qalbida titroq biroq bu titroq ko'z yoshni chaqirmaydi muzday endi nima qilaman u o'ziga shunday savol berdi astag'firulloh dedi u chunki uning ichi juda xotirjam edi nahotki erimning qamalgani azob tortayotgani meni qayg'uga solmasa nahotki men unga shu qadar befarqman deb o'yladi o'zini bemehr umr yo'ldosh kabi his etdi holbuki tuyg'ularni boshqarish imkonsiz aslida sabrinsoning holati allohning unga bergan inoyati edi sabrinisoda bir sabr bir toqat bor edi bu toqat erining qamoqqa tushishi keltirgan qayg'uni bemalol ko'tardi xo'ja alining qadolat korxonasi yopildi avval shogirdlarning qadami uzildi keyin mijozlar kelmay qo'ydi oyning oxiriga borib uyda na yegulik na kiygulik qolmasligi ayon bo'lgach qaynona kelin qadolatxona dastgohlarni sotishga qaror qilishdi o'g'lim ozodlikka chiqqach yana sotib oladi inshaalloh dedi nigor ona hozir ozodga g'amxo'rlik qilaylik siz yaxshi ovqatlaning bolaga sut bo'lsin chaqaloqqa yaxshi parvarish zarur belgilangan yigirma kunning ertasi ertasi kuni nigor ona kelini va nevarasini olib qamoqqa keldi qamoq oldi tumonot yomg'ir mavsumi boshlangani uchun dam badam yomg'ir shivalaydi ayotxiyada iqlim quruq bo'lsada yilning ba'zi fasllarida yomg'ir ko'p yog'adi iliq yomg'ir ko'pchilik boshiga yomg'irdan himoya uchun po'stin tashlaydi sabriniso sa, chaqalog'ini quchoqlab qamoqning yaqinidagi qaysidir boyning imorati panasida turib qoldi nigor ona uchrashuvni hal qilgani ketdi qamoq panjarasi atrofida odamlar asalaridek g'uvullaydi hech kimning yomg'ir bilan ishi yo'q butun vujudi bilan tamjid kalimasini takrorlaydi subhanalloh valhamdulillah h alloh har qanday nuqsondan shirkdan pokdir va allohga hamd bo'lsin va alloh ulug'dir oliy a bo'lgan allohning quvvatidan qudratidan bo'lak kuch ham quvvat ham yo'q allohning xohlagani bo'ladi xohlamagani hargiz bo'lmagay nigor ona shoshib kelinining qoshiga keldi qizim qizim bo'la qoling dedi hayajonda ruxsat berishdi ruxsat oldim yuring sabriniso shoshib qaynonasining ortidan ergashdi o'g'lim bilan o'g'lim bilan uchrashuvga ruxsat tegdi lekin qaynotangiz bilan uchrasha olmaymiz bugun inshaalloh inshaalloh xayrli bo'lsin nigor ona o'g'lining diydoriga yetishdan juda xursand edi tez gapirganidan va quvonchidan nafasi tiqilib bitta so'zni 2-3 bor takrorladi qamoqning po'lat darvozalaridan uning tor hovlisiga kirishdi keyinchala yoritilgan yo'lakdan yurib ketdilar yo'lakdan xizmat libosidagi politsiyachilar u yoqdan bu yoqqa yugurgandek qadam bosadi hammasining turqi sovuq basharasida nur yo'q qarasa odamning eti junjikadi har qalay sabrinisoga shunday tuyuldi biroq u bu holga e'tibor berishga hozir qodir emas chunki eri bilan bo'lajak uchrashuv uni g'alati bir ahvolga solmoqda u abgor holga tushdimi ozib ketmabdimi qorni to'yib ovqat yemayotgan bo'lsachi urib shikast yetkazishmabdimi allohim xo'ja alini o'zing saqla hifzingda himoya et sabrinsoning qalbidan shunday o'tinch otilib chiqayotgan edi qiziqki u qamoqning ichkarisiga kirgani sayin eridan xavotir kuchaydi bu xavotir ko'chada hatto biroz oldin ham bu qadar kuchli emasdi nigor onaning ichi to'lib ketdi yo'l boshlab ketayotgan politsiyachi izidan yugurgandek yurarkan yig'isini bosish uchun lablarini tishlab oldi bu yig'ining sababini ona anglashdan ojiz farzand ham ojiz nada ona nada farzand inson bolasi bu yig'ini tahlil eta bilmas zotan jigargo'shasini zulm changalida ko'rgach odam bolasining ich ichidan tashqariga vulqonday otilgan bu nola allohning fitratga joylab qo'ygan marhamatidir nihoyat o'ngga burilib biroz yurganlardan so'ng yana bir eshikdan ichkari kirdilar o'rta panjara edi qalin temirli panjara bu panjara devor 10 qismga ajralgan har qism yarim quloch kulaç. yarim qulochning ichida kursa ikki tomonda politsiya o'tiringlar deb shunday kursalardan birini ko'rsatdi onajon o'tiring dedi sabriniso yo'q qizim siz o'tiring dedi nigor ona qo'lingizda bola bor yo'q yo'q dedi shoshib sabriniso nigor ona kursiga o'tirdi qo'lidagi tugunni qarshisidagi tokchaga qo'ydi panjara ortidan xonaning chap tomonidagi eshik ochildi va xo'ja ali ko'rindi ozibdi sochi yanada o'sibdi yuzi u yuzini qayg'uli ko'rsatmaslik uchun jilmayib kelayotgan edi biroq ko'zlarining tubida bir g'am nurni yashiribdi shodlik nurini berkitibdi buni onasi ham ayoli ham darhol angladilar onayizor o'g'lini ko'rdiyu o'rnidan beixtiyor turib ikki qo'li bilan panjarani ushladi bolajonim dedi ovozi titrab nigor onaning titroq sasi ichiga yutildi chunki ko'zidan shashqator oqayotgan yosh bo'g'zidagi cho'g' bu sasni ushlab qoldi ushlab oldiyu qo'yib yubormadi onayizor bir so'z ayta olmay turib qoldi sabriniso esa chaqalog'ini bag'riga yanada mahkam bosib yig'isini ko'rsatmaslikka tirishdi xo'ja ali ichidan zil ketdi lekin jilmaydi yugurib onasining qarshisiga keldi onajon dedi quvnoqlik bilan nega yig'laysiz yig'lamang yig'lamang ona u kulsada o'zining ko'zidan chiqayotgan yoshni sezmayotgan edi nigor ona yuzini panjaraga bosdi panjaradan uning barmoqlari sig'ardi qo'li sig'maydi go'yo panjarani quchsa o'g'lini bag'riga bosgandek edi u hozir bir necha lahzadan so'ng tuyg'ular bosildi assalomu alaykum yaxshimisiz onajon dedi xo'ja ali shukur bolam dedi nigor ona o'zing yaxshimisan qiynalmayapsanmi yo'q yo'q sira xavotir olmang dedi xo'ja ali bolam allohim lutf ko'rsatdi o'g'illi bo'lding dedi nigor ona va keliniga qaradi qizim ozodni menga bering nigor ona nevarasini avaylab qo'lga olib ko'tarib yuzini panjaraga yaqinlatdi mana o'g'lim sening o'g'ling xo'ja ozod allohim otangga senga ozodlik bersin deb niyat qilib duo qilib shu ismni qo'ydim nigor ona o'g'lining diydoridan shodlanib shoshib gapirardi qara xuddi o'zing xuddi bobosi xo'ja ali panjara ortidan shiringina bo'lib uxlab yotgan o'g'liga qaradi ichi boshqacha bo'ldi boshqacha ediki bu tuyg'uni u avval tuymagan edi zotin ajabki bolani olib quchoqlab erkalashga ehtiyoj sezmadi chunki ilojsiz ishga qanday qilib ehtiyoj sezish mumkin u bolasini kuchli bo'lib o'sishini orzu qildi bu shunday orzu ediki na qalbda na ongda so'zga evrilmagan bir niyat edi zaiflik tutqunlik changalidagi har bir otaning qalbidan o'tishi mumkin bo'lgan yagona bir xohish edi bu nigor ona yana farzandi oldida ko'proq qolishni istardi lekin politsiyachining ovozi keldi 5 daqiqa 5 daqiqadan keyin uchrashuv tamom Ona onaizor shunda o'ziga keldi 7 qat osmon ustidan yerga tushdi go'yo shunda u atrofga qarab atrofda yana 9 mahbus o'z oilasi bilan gaplashayotganini xona chuqur chuqurga to'la ekanligini idrok etdi shoshib o'rnidan turdi qizim eringiz bilan gaplashib oling dedi bolani quchoqlab men turaman yo'g' e ona dedi qizarib sabriniso o'tiring dedi buyruq bilan nigor ona sabriniso erining qarshisidagi kursiga qimtibgina o'tirdi panjara ortidan o'ziga intizorlik ila boqib turgan bir juft mehru anduh to'la ko'zlarga sekingina qaradi yigirma uchinchi bob together.